مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دل برن آشکار ایتب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره الاولی یوره مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قابگن الاولی یوره Dadajon, sizde iltimosim bor edi. Qanday iltimos qizim? Dada, men Ali akamni ko'rib kelmoqchi edim. Yo'q qizim, uni esingdan chiqar. Dada, u axir meni erim-ku. Ularning xotiniman. Bunga to'g'ridan oshdi bilasiz-ku. Xabar olmasam, qanday bo'ladi axir? Nima, senga shuncha tortgan azoblaring kamlik qilyaptimi? Axir seni shu ahvolga tushishingga sababchi bo'lgan kim? O'sha Ali emasmi? Xo'p, oxirgi marta kelganda seni kamsitib yerga urganlari kammi? Dada, o'sha payt Ali akamni is-hushi joyida emasdi. Agar aqli joyida bo'lganda menga shunaqa gap gapirarmidi? Men ham shuni aytayapman, qizim. Menga bunaqa telba kiyovni keragi yo'q. Hech qayerga bormaysan. İltimos dada, unaq qilmang. Men nomahramni oldiga ketmayapman-ku axir. O'zimni erim bo'lsa. Ahvolidan xabar olishim kerak-ku axir. Yo'q. O'sha aqldan ozgan Ali senga er bo'la olmaydi. Qaytib bu xonadonda Ali degan ismni eshitmay. Tushundingmi? Ali, o'g'lim. Ali. Sevinch Toshkentga qaytibdi. Sevinchim qaytdi? Hozir Roshan o'rtog'inga qo'ng'iroq qildim. Kelib bizni Sevinchnikiga olib boradi. Sevinchimni ko'raman. Ha. Zora uni ko'rib tuzalib ketsang bo'ladi. Zora Leyli'ni ko'rib es xushing o'zingga kelsa majnun bolam. Sevinchimni ko'raman. O'g'lim, Sardor nonushtaga tushmaydimi? Yo'q. Navoriyizga uyqu shirinlik qildi. Xuddi o'zingga o'xshaydi-ya. Seni ham bolaligingda hech ham ertalab turg'iza olmasdim. Keyin maktabga borganingda o'rganib ketding. Ha. Voy. Saltanat. Ha? Voy, choyni yangilab olgin. Sovib qopti. Voy. Ha? Masam qochib qoldi. Voy. Oy,
Oy. Oy. Oh. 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 Masam qochib qoldi. O'zingiz. O'zingiz damli qoling. Ana choy shunda qaynab turibdi. Bo'ldi, o'zim damlayman. Mana oyi. Rahmat bolam, baraka topgin. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Said aka, siz Toshkentga qaytmadingmi? Bugun qaytdi. Yaxshi bo'pti-yu. Bo'lmasa men borib Aliga bu xush xabarni yetkazay. Shoshmay tur, Temur. Sen bir narsani bilib qo'y. Dadam Ali bilan Sevinchni munosabatiga mutlaqo qarshi. Bilaman, sen ularni birga bo'lishini xohlayapsan. Lekin bu ish o'xshamasligi mumkin. Lekin Ali faqat Sevinchni ko'rsagina ahvoli yaxshilanyapti. Bilaman, bilaman. Lekin dadam mana shuni tushunmayaptilar-da. U 4 oydan beri davolanyapti. Hatto uni davolayotgan professor ham Sevinchni eslagandagina faqat o'ziga kelyapti, deyapti. Ularni ko'rishtirish juda ham zarur. Timur, buni iloji yo'q deb aytayapman-ku, iloji yo'q buni. Hech kimning so'zi o'tmayapti dadamga. Hatto singlim Sevinchning so'zi ham o'tmayapti. Dadangiz bilan o'zim gaplashaman. Men ularni ko'ndiraman. Mayli, o'zing bilasan. Urinib ko'r. Xo'p. Bo'pti. Xo'p. Tinchlikmi bolam? Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ke bolam. Yaxshimisizlar? Kamron. Ho, bugun ishga o'zing boraverasan. Taksida. Meni zarar ishim bor. Xo'p. Oyi, duo qiling men ketdim. Ovqatingni yemading-ku. O'sha yerda u bu narsa yeb olaman. Bo'pti, esaraman borib kelgin bola. Allohu akbar. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Bola. Biror narsa yeysanmi? Nima yeysan bola? Ha. Menga qarang, Saltanatxon. Tuzalib qoldingizmi bir pasda? A? Yo'g'i. Tuzalib qolganim yo'q. Sal chalg'idim-de. Yana esimga soldingiz. Choy ich. Bu mazis bo'lmayaptimi? Yaxshi. E'tibor berma. Ol. Alo. Alo. Roshan, o'g'lim. Assalomu alaykum, xolajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Ali tuzukmi? Ha, yaxshi. Rahmat. Uzr, Roshan, seni bezovta qilyapman, bolam. Bemalol, xola. Lekinchi, shu bitta iltimosim bor edi. Bexijolat aytavering. O'g'lingiz deyman-ku, xola. Rahmat, bolajonim. Menga qara. Sevinch Toshkentga uyiga qaytib kelibdi. Ha, yo'g'a? Ha, ha. Axir bu xush xabar-ku, xolajon. Ha, men ham shuni aytaman-da, bolam. O'shangacha Alini unikiga oborib, Sevinchni ko'rsatsak yaxshi bo'larmidi? Kecha o'zing ham shu gapni aytayotganding-ku, bola. Xo'p, bo'ladi-da, xolajon. Qilmatsiz shu. Men hozir ozgina ishim bor edi. O'sha yerga ketayotgandim. O'sha ishni bitirishim bilan yetib boraman. Voy, bo'pti, bolajonim. Baraka top, ilohim. Kutamiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, xola, xo'p. Bo'pti. Oyi,
Sevinç opam Toshkentga qaytibdilar mi? Ha. Zo'r koy jon. Sevinç Toshkentga qaytibdi, qizaloq. Zo'r bo'pti. Hay. Hozir Roshan kelsa, u bilan birga Alina Sevinçni yoniga olib boramiz. Yaxshi bo'lardi. Akam ham ancha o'zlariga kelib qolardilar. Voy. Jonim meni. Xudo xolasa-chi, akin tuzalsa, ikkalasi baxtli bo'lishadi. Keyin biz ham tinch yashaymiz qizim. Xudo xolasa, meni ham kelinim, nabiralarim bo'ladi. Nima qilibsan? Assalomu alaykum. Nima qilibsan bu yerda? Shu qizingiz Osiyoni kutib turgandim. Nima, sen o'zingcha meni qizimga haydovchi bo'lib oldingmi? Ha, yo'q, nima deganingiz bu? Men qizingizni ish yurituvchisiman-ku. Nega endi bo'lmasa ertalabdan poylab tursan? Shu ikkalamiz bitta joyda ishlaymiz. Yo'limiz. Meni yo'limda shunda olib ketay deb kutib turdim. Bolajay qaynotamcha jahldor chiqib qoldi-yu, ha? Bu yerda nima qilib turibsan? Yaxshimisan, Osiyo? Seni olib ketgani keldim, xo'jayin. Kerak emas. Men taksi chaqirib qo'yganman. Taksiga ruxsat beraver. Mana mashina bor-ku. Taksini nima qilasan? Yo'q, men taksida ketaman. Menga qara. Ey, xo'jayin. O'zim seni mashinamda olib ketaman. Nima qilasan taksini? Bunga hojat yo'q. Taksi ham kech qolyapti. Men qara. Taksilarchi hammasi shunaqa bo'ladi. Doim kech qoladi. Uni kasriga sen ham kech qolasan. O'tir mashinaga, birga ketamiz. Mayli, bo'pti, yur. O'tirasanmi? Ha. Alo. Eshitaman? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Feruza. Yaxshimisan? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Hali ham shek kelmaganingizga xavotir olib qo'ng'iroq qilayotgandim. Singlim, bugun Germaniyadan kelgandi. Bugun ishga bora olmasam kerak. Sevinch qaytdimi? Ha. O'zim bilan ovora bo'lib dugonamdan xabar ham ololmadim. Ahvoli yaxshimi? Tuzalib qoldimi? Ha. Operatsiyadan keyin ancha yaxshi. Ha, demak, yuzdagi chandiqlar ketsa, hammasi yaxshi bo'lib qoladi. Ha, xayriyat. Mendan salom ayting. Xo'p. Demak, ertangdan dadangiz ham ofisga kelar ekanlar-da. Ishga chiqqanlarida meni ko'rsalar, rosa jahllar chiqsa kerak-a. Feruza, sen xavotir olma. Dadam bilan o'zim gaplashaman. Xo'p, mayli. Xo'p, xayr. Keling dadi. Xo'sh, men bilan nimani gaplashmoqchisan? Menga qara. Sutdan ozi kuygan, qatiqni ham puflab ichadi. Sen esa shuni ham qilmayapsan. Kallang joyidami o'zi? Qaysi aql bilan Feruzani yana kompaniyaga ishga olding? Dadi. Feruza tavba qilgan. Uni gap so'zlaridan ham bilinib turibdi, dada. Yo'q, o'g'lim. Aslida Ali emas, sen aqldan ozgansan. O'sha Feruzang Azamat bilan ochiqchasiga kompaniyamizni o'zlashtirib olishdi. Bir marta pand bergan odamni yana kompaniyaga ishga taklif qilish bu g'irt telbaning ishi. Dada, Feruza uchun mana men kafolat beraman. U bizga boshqa xiyonat qilmaydi, dada. Tushunsangiz-chi? Ko'ramiz. Ko'ramiz xiyonat qilmasligini. Ahmoq.
Dilshod aka soatingiz qolib ketibdi. Foz. Mayli, yaxshi borib keling. Kuningiz yaxshi o'tsin. Bo'pti, sen ham yaxshi o'tir. Bugun nima qilib bo'lsa ham Sardor uyga olib kelaman. Rostdanmi? Ha. Kerak bo'lsa MIP xodimlarini ham oborib Sardorni sen bilan ko'rishtirish uchun olib kelaman. Rahmat sizga. Sizni ham qiynab yubordim. Tashvish tortma, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Xo'p. Ha. Men bugun bir do'konim bilan ko'rishmoqchi edim. Maylimi borib kelsam? Mayli, boraqo. Mayli, rahmat, yaxshi boring. Bolam, o'sha akaning katta ofisi seniki bo'lishi kerak. Tushunyapsanmi? Bujon, lekin bu osonmasdi. Bo'shashma, bolam. Sen buni uddalashing kerak. Yoki bir umr mana shu yerda men xizmatkor bo'lishimni xohlaysanmi? Yo'q, Bujon. Unda aytganimni qil. O'sha ofisdagi hamma narsaga e'tiborli bo'lgin. Shundaymi? Xo'p bo'ladi, Bujon. Bo'lam. O'zim o'rgili. Haqiqiy rahbarni o'zi bo'ldingga. Bujon. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xohlasa, firmani boshlig'i o'zing bo'lasan. Faraqo. Mayli, bu, men ketdim. Xudoga shukr. Yur bu yoqqa. Aka, iltimos, gapirma, yur. Aka, kechiring, iltimos. Ey, baqirma, yur. Qani, ket bu yerdan, Jon. Iltimos, Jon aka, iltimos. Kechiring. Ey, men seni o'rningga boshqa odam topaman, qarashga, tushundingmi? Yo'q, iltimos, meni kechiring, Ravshan aka. Iltimos aka. Nima? Bir bemor taqdiri senga alkashga qolib ketdim. Yo'q. Uni senga ishona olmayman. Bir safar shunaqa bo'lib qoldi. Boshqa qaytarilmaydi. Iltimos, kechiring, Jon aka. Men Lolapaga yaxshi qarayman. Mana, ertalabdan nonushta tayyorlaganman. Ey, qani, ket bu yerdan. Bor, Jon. Iltimos, Ravshan aka, haydamang. Lolapa ham menga o'rganib qolgan. Mendan boshqa hech kim ularga qarolmaydi. Ularni faqat men tushunaman. Ko'rdim qanaqa qaraganingni. Kechiring aka, bir marta shunaqa bo'lib qoldi. Boshqa qaytarilmaydi. Aka, lavz. Bir marta kechiring. Qara, bir safar kechiraman. Agar yana bir marta shu narsa qaytarilsa, meni yaxshilik kutma, tushundingmi? Xo'p bo'ladi aka. Keyin sen bilan bunaqa gaplashmayman, boshqacha gaplashaman, tushundingmi? Xo'p, bo'ldi. So'z beraman aka. Iltimos akajon, o'zi... Ey qara, ana ichkiligingni ham yig'ishtirgan, tushundingmi? Ahvolingni qara, tuppa tuzuk bo'lasan, senga yarashmaydi. Boshqa ichmayman, va'da. Bor, kirib qara. Xo'p bo'ladi. Всем вам добрый вечер, пацаны. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Яхшы мисан, Тимур? Да, да, из уйдамыла. Ха. Lekin ogohlantirib qo'yay. Dadam bilan gaplashganingni umuman foydasi yo'q. Said. Kir. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Nimani gaplashmoqchisan? Biz Germaniyaga ketishimizdan oldin anu telbani olib kelib, qizimning kayfiyatini buzib ketgandim.
Endi yana nima qilmoqchisan? Bobur aka, iltimos to'g'ri tushuning. Ali shuncha paytdan beri davolandi. Es xushi ancha o'ziga kelib qolgan. Es xushi joyiga kelgan bo'lsa tabriklayman. Menga nima? Shuncha og'ani keldingmi? Do'stim Ali, qizi Sevinch bilan ko'rishmoqchi. Ruxsat bering. Agar ko'rishsa balkim tuzalib ketarmidi? Men seni maqsadingni tushundim. Endi bir narsani eshitib qo'y. Meni qizim jinnilarni doktori emas. Qizim o'sha Alini deb bir o'limdan qoldi. Shuni o'zi yetadi. Sen ikkalang Sevinchni hayotini dabdala qildilaring. Buyog'iga endi tinch qo'ylaring. Bobur aka, iltimos. Bas. Men aytadiganimni aytdim. Qaytib bu yerga kelma. Omon bo'l. Bobur aka. Xonamda bo'laman. Bugungi mijozlar bo'yicha imzo qo'yish kerak bo'lsa, tezroq hamma hujjatlarni xonamga olib kir, xo'p? Men keyin ketaman. Nima desin shu? Bo'pti. Osiyo. Seni tashlab ketganim bilan hali ham unutolmadim. Dunyoning narigi chekkasida bo'lsam ham seni esdan chiqara olmadim. Endi nima qilsam ham seni oldingdan ketmayman, Osiyo. Sen uchun hamma narsaga tayyorman. Sevgim uchun kurashaman. Azamat. Ha, tinchlim? Kel. Ochiqchasiga gaplashib olamiz. Xo'p. Gullar uchun rahmat. Chiroyli ekan. Lekin bu ortiqcha. Menga bunaqa xushomad qilishingni hojati yo'q. Sen to'g'risundan ham ko'piga loyiqsan, Osiyo. Bu gullar bilan ozgina bo'lsa ham kayfiyatingni ko'tarmoqchi edim. Agar yoqmayotgan bo'lsa, bemalol tashlab yuborishing mumkin. Sen meni kayfiyatimni ko'tarmoqchi bo'lsang, yaxshisi va'da qilgan ishingni bajar. 4 oydan beri cho'zib yuribsan. Xotirama. U ish allaqachon men boshlab bo'lganman. Yaqinda natijasini ko'rasan. Ko'ramiz. Bu gullarni kim tashlab ketdi senga bilmadimi? Lekin shu gullar ham meni foydamga ishlab berdi. Nima gap o'zi? Men farzand ko'ra olamanmi? Yo'q. Siz umuman boshqa farzand ko'ra olmasligingiz mumkin. Nega? Oldin homilangiz nobud bo'lganmi? Ha, 2 marta. Ikkinchisida jiddiy jarohat olganmisiz? Baland joydan yiqilib tushib, homilam nobud bo'lgan. Tashxis natijalaridan ham ko'rinib turibdiki, sizni 2 marta homilangiz tushgan paytida bachadonga jiddiy zarar yetgan. O'z vaqtida yetarlicha davolanmagansiz. Buning oqibatida esa bachadon yo'llari yopishib qolgan. Buni jarrohlik amaliyoti bilan to'g'rilasa bo'ladimi? Jarrohlik amaliyoti o'tkazilgani bilan sizda farzandlik bo'lish imkoniyati juda kam.
Chunki bachadon yo'llariga jiddiy zarar yetgan. Agar o'z vaqtida uzoq muddatli jiddiy davolanish muolajalarini olganingizda edi, balki bu holat sodir bo'lmasligi mumkin edi. Demak, hech qachon farzandli bo'la olmayman. Shunaqami? Singlim. To'g'risini aytsam, umid faqat Allohdan. Umid bilan, sabr bilan davolansiz, yaratganni marhamati bilan, balki kelajakda yaxshi natijalarga erisharsiz. Singlim, har holda tirnoqqa zor emas ekansiz. Bitta bo'lsa ham o'g'il farzandingiz bor ekan. Siqilmang. Agar umuman farzandingiz bo'lmaganda, shu tashxis qo'yilsa, nima qilardingiz? Timur Ibragimov sud qarorini ochiqchasiga mensimayapti. 4 oydan oshdi. O'g'li Sardor Ibragimovni bir marta bo'lsa ham onasi Rano Ibragimovga ko'rsatgani yo'q. Tushunarli. Bu joyga murojaat qilib ko'rdingizmi? Murojaat qilganman, lekin har safar Timur bolani kasalga chiqarib bahona qilyapti. Yaxshi. Faqat bular haqida bizga hujjat kerak bo'ladi. Albatta, kerakli bo'lgan hujjatlarni xolasiz aytgan joyingizga olib boraman. Yaxshi, 2 soatdan keyin kelsangiz bo'ladi. Kech qolmang. Aytilgan vaqtga yetib boraman, rahmat. Sog' bo'ling. Oyi. O'tiring. Meni go'zal qizim, narsalaringni joylashtirib oldingmi? Oyi. Siz dadam bilan Ali akaning masalasida gaplashdingizmi? Yo'q. Hali mavridi bo'lgani yo'q. Oyjon, iltimos dadamga o'zingiz tushuntiring. Menga ruxsat bersinlar. Men Ali aka bilan birga yashamoqchiman. Qizim, agar Aliga sen ham yordam bera olmasang-chi, unda nima bo'ladi? Oyjon, erimni boshiga ish tushib turganda men chetda tursam qanaqa bo'larkin? Tomoshabin bo'lib tura olmayman ko'xir. İltimos oyi, oxirgi umidim sizdan. Xo'p qizim. Dadangni ko'ndirishga harakat qilib ko'raman. Rahmat oyijon. Sen uchun hamma narsaga tayyorman. Faqat shunaqa baxtiyor bo'lib yursang bo'ldi. Bo'la qol. Narsalaringni yig'ib pas ketish yo'q qil, xo'pmi? Xo'p. Hoy, menga qara, Ali, qayoqqa ketyapsan? O'zingdamisan? Sevinchni ko'rgani ketyapmi? Endi u yonimda o'tirganda siz uni yerga uloqtira olmaysiz. Bunga yo'l qo'ymayman. Bolam, unaqa demagin. Nima, yolg'onmi? Sevinch yana yonib ketsin, Yonib ketsa nima qilaman? Men uni ko'rgani boraman. Hoy, menga qara bolam. To'xta. Sevinch uyida. Hozir uni yoniga boramiz. Tinchlangin bolam. Rostanmi? Ha? Oborasizmi? Ha, albatta oboraman. Hozir Ravshanning kelishini kutyapmiz u. Ravshan kelsa biz Ravshan yaxshi bola. Ha? Assalomu alaykum. Ana. Ana o'zi ham kelib qoldi. Do'stim, tayyormisan? Ha. Sevinchni oldiga olib borasam? Albatta boramiz. Ha, xola, ketdikmi? Ketdik, yur. Ketdik, oyi. Yur. Kechirasizlar. Sen nimaga kelding? Sevinch kelganini eshitib, yana olib ketgani keldingmi? Qo'y. Uni yana nima, yoqib yubormoqchimisan? Ha? Timur, iltimos, sen hozir keta qolgin, maylimi? Biz Sevinchnikiga ketayotgandik. Keyin gaplasha qolaylik. Xolajon, men ham aynan shu masalada sizlar bilan gaplashgani kelgandim. Men hozir to'g'ri Sevinchnikidan kelyapman. Bu yerda nima qilding? Tinchlan, Ali. Men seni kechqurun Sevinchnikiga olib ketgani kelaman. Sevinch sen bilan kechqurun o'z uyida ko'rishmoqchi. Hozir emas.
Rustam mı? Ha, ishon. Sen hozir xonaga kirib damingni olgin. Kech payt kelib o'zim seni olib ketaman. Yura qol do'stim. Bo'ldi jon. Kech payt men ham kelaman. Birga boramiz. Ana. Timur bilan Roshan olib boradi, bola. Bora qol. Yura qol do'stim, uyga kiramiz. Bora qol. Yo, men hozir bormoqchiman Sevinchnikiga. Ali, hozir bo'lmaydi. Kech payt o'zim kelib olib ketaman. Yura qol, bola. Bugun borasan. Kechki salqinda bir yo'la Sevinchni ham uyga olib kelamiz. Ha? Sevinchni uyga olib kelamiz, Moyjon? Olib kelamiz. Ali. Roshan uyga olib bora qol. Bora qol. Sevinchni olib kelamiz, eshitdingmi? Albatta boramiz. Xo'sh, gapirchi. Nega hozir o'g'limga Sevinchnikiga kechki payt boramiz deb bizni yo'ldan qoldirding? Tinchlikmi? Xolajon. Men Sevinchnikiga borgandim. Sevinchni bu yerga olib kelmoqchi edim. Lekin otasi Bobur aka ruxsat bermadi. Uli Alini ko'rishni ham istamayapti. Sevinchni Ali bilan birga yashashiga qarshi. Voy, o'lmasa. Rostana? Ha. Aldamayapsanmi? Aldashdan menga nima foyda? Men ham senga o'xshab Alini baxtli ko'rishni xohlayapman. Seni? Ha, men. Ishonmasang borib, o'zing Bobur akadan so'rashing mumkin. Bobur aka hozirgina meni uyidan haydab yubordi. Voy, o'lmasa. Endi nima qilamiz? Bolam bechora Sevinchni ko'raman deb qachondan beri ichkib yotuvdi-ya. Endi nima bo'ladi? Xolajon, men kechki paytgacha harakat qilib bir ilojini topaman. Agar Bobur aka qarshi bo'layotgan bo'lsalar, demak, tamom. U kishi bir so'zli odam. Hamma narsaning iloji bor, xolajon. Mayli, men ketishim kerak. Kechki payt qaytib kelaman, xo'p? Mayli, yaxshi. Kechki payt xabarlashamiz. Mayli, bolam, sog' bo'l. Endi nima qilamiz, o'g'lim? Xolajon, men shu Temurga baribir ishonmayman unchalik. Uni gapiga kirmasdan Sevinchga boraversak bo'lmaydimi? Bobur aka bizni ham Temurga o'xshab ostonadan haydavorsa nima bo'ladi? Axir Ali buni ko'tara olmaydi-ku. Gapingiz to'g'ri. Lekin qo'l qo'shtirib ham o'tira olmaymiz-ku. Men hozir qudamga qo'ng'iroq qilib ko'raychi. Qudamam telefonini o'chirib qo'yibdi. Obbo. Timur gapi rostga o'xshaydi. Xolajon. Unda Sevinchnikiga o'zim borib otasi bilan gaplashib ko'raymi? Yo'q, bola. Yana sen ham bir baloni boshlamagin. Bobur aka o'zi qizini zo'rg'a tuzattirib kelgan bo'lsa, seni ko'rib jahli chiqib yurmasin yana. Unda nima qilamiz, xolajon? Voy, endi kechki paytni kutaylik. Timur kesinchi nima gap bo'larkin? O'ylashib ko'ramiz, xo'pmi? Bo'ldi. Unda men ketdim. Kechki payt kelaman. Xo'p, xola. Mayli, bola. O'z ehtiyot qil. Kelasan, kechki payt. Albatta. Yaxshi bor. Mayli, xolajon. Unda kutaman seni. Xo'p, bo'ladi. Mayli, yaxshi borgin. Kamron, sen bu yerda nima qilyapsan? Men haligi akam ishlarini o'rganmoqchi edim. Shunga shartnoma hujjatlari qanaqa tuzilishini ko'rmoqchi edim. Kamron, sen endi ish boshlading. Men o'zim senga hammasini birma-bir o'rgataman. Faqat sen akangni xonasiga bunaqa beruxsat kirmagin. Keyin akangni ish stolidagi hujjatlarga ham tegmagin. Nimanidir buzib qo'ysang, akangni firmasiga zarar bo'ladi. Xo'p.
Unda yur meni xonamga. Men o'zim senga ayrim hujjatlarni ko'rsataman. Xo'p. Alo, Muhiddin aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshimisiz, Azamatjon? Aka, ishlar qalay ketyapti? Yomon emas, harakat qilyapman. Bu nima deganingiz? Nimadir o'xshamayaptimi? Yo'q, yo'q, hozircha hammasi joyida. Xo'sh. Unda hozir nima qilyapsiz? Temurlikda o'tiribman, uchrashuv tayyorlagandik. Kech qolyapti. Mana, boshqa gap. U bilan telefonda gaplashganda hamma narsani tushuntirdingizmi? Ha. O'zi ham hayron bo'ldi. Menga sal ishongandek tuyuldi. Menga qaray. Men sizga nima uchun pul to'layman? Ha? Temurni ishontirish uchun emasmi? Ha, ha, to'g'ri. Uchrashuvga kelsan, albatta ishontiraman. Albatta keladi. Xavotir olmang. Hali ham kelmadimi? Yo'q. Kechikyapti. Ha, unda o'zingiz qo'ng'iroq qiling. Kutib o'tirasizmi? Nima, shuni ham sizga o'rgatishim kerakmi? Xo'p, xo'p. Men natijani sizga qo'ng'iroq qilib o'zim aytaman. Xo'p. Mayli. Agar bundan ish chiqmaydigan bo'lsa, boshqa variant ham o'ylab qo'yishim kerak. Dadasi, hovlini sotishni kelib-kelib o'sha landovr qo'shniga aytdingizmi? Ha. Nima qildingsan axir? Yana kimga ishonish mumkin? Shuncha vaqtdan beri g'iring demay, bir so'm so'ramay uyimizga qarab turgan bo'lsa. O'sha qo'shnimiz xaridor toparmikin? O'zi kecha aytib keldim-ku unga. Topadi. Sabr qilib turaylik qani. Dadasi, unda qo'ng'iroq qilib so'rang, biling. Xaridorni tezroq topsin-da endi. Bu kvartirada yashasak, buni ham to'lov bor-ku. Hozir. Assalomu alaykum. Ha, qo'shni yaxshimisiz? Ha, menman, men. Xo'riga xaridor topdingizmi? Nima? Bir hafta? Axir bu juda ham uzoqda qo'shni. Shu 1-2 kun ichida toping. Ha, bo'pti, mayli, bo'pti. Bir hafta vaqt kerak deyapti. Ana, aytmadimmi? Biz bir hafta kutolmaymiz. Iloji yo'q. Ha, to'g'ri aytasan. Hovlini sotishga tezroq harakat qilishimiz kerak. Dadas, shu hovlini tezroq sotsak, ana undanki pullarni olamizu, O'zbekistondan ketamiz. Bu landovr qo'shnidan hech ish chiqmaydi. Unga ishonch yo'q. Yaxshisi hovlini sotishni internetga qo'yamiz. Hozir nima ko'p, uy sotish haqidagi e'lonlar ko'p. Shulardan eng ko'p sotiladigan ilovaga uyimizni qo'yamiz. Qarabsizki, uyimiz bir deganda uchib ketadi. Yaxshi fikr, lekin men internetni uncha yaxshi tushunmayman-da, xotin. Men yaxshi tushunaman, dadasi. Telefoningizni bering. Tushunsang-ma, qani? Telefoningizda uyimizning rasmlari bormidi? Ha, mana hozir. Mana. Mana shu rasmlarni qo'yamiz. Bo'ldi.
Sadi. Assalomu alaykum. Qalaysan? Azamat aka. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaring yaxshimi? Nimalar qotibsan yana? Mashi ishda, oddiy ish. Men qara. Mana shu telefon raqami. Lokatsiyasini topish kerak. Menga aniq manzili kerak. Bu o'z vaqt talab qiladigan ish emas lekin. Bilasiz. Mayli. Vaqt ketsa ham bitirib bersang bo'ldi. Kerak bo'lsa ikki baravar to'layman. Bu o'zi sizga nimaga bunchalik zarur bo'lib qoldi? Bu telefon raqami to'raydan beri ishlamayotgandi. Yaqinda begona raqamdan qo'ng'iroq qilsam, gudok ketdi. Gaplashmasdan bosib qo'ydim. O'shanga qayerdaligini aniq bilishim kerak. Mendan qarzi bor. Tushunarli aka. O'sha telbani kiyov deyishga oriyat qilam. Unaqa demay. Uzr, bir ikkita ishlar bilan ushlanib qoldim. Hech qisi yo'q ekan. Men kafeda sizni kutib o'tiribman. Firmada qancha pul borligini aniqlagan dedim. Uy egalari bormi? Bo'lmaganga bor. Seni oxirgi marta ogohlantiraman. Sal ortiqcha qadam qo'yguday bo'lsang, mendan yaxshilik kutma. Olovli yurak, olovli yurak, yurak, olovli yurak, olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak, do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak. Jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon. İkisi iki güman, sevgi bir yan, dost bir yan. Soxta dostta akıbat, soxta yar vadaları. Mardlar uçun mu fakat taktı